Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olamini obunachilari. Mana bugun 2025-yil 6 aprel sanasi bilan Qarshi karvon mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video solib qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafda подписаться bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'ying. Unda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul akam qo'chqorlar bular? Aka, nechi pul? 3 milliondan kam bor. Bozor qancha so'radi, aka, bular? 26, 27. 26, 27. Aka, nechi pul akami qo'chqorchalar? Qaysi 2,5 milliondan, aka, bular. 2,5dan. Bozor nechi so'radi bular? Bozor har xil, aka. 22, 22,5. Ro'sh mana keldi. Shundan bir anaga chiqaravering, aka, bir qo'l. Aka, nechi pul ekan qo'chqorchalar? Maydalarchi? Aka, bular qancha so'radi, katta qo'chqorlar? 28dan. Bu qancha deyapsiz qo'chqorcha? Buni 23 so'rayapti. Aytilishi qancha? 25 bo'lsa beraveradi. Aytilishi qancha? Aytilishi nechi pul? O'zi nechi pul deyapsiz buni? Men 25 bo'lsa beraman deyapti. Berasiz. Aytilishi 2800. Bu qanchaga mana qo'zichalar? Aka, sizdanmi bular ham? 1,5dan. Ikki ham qo'chqorcha? Bir urg'ochi. Mana qo'chqorlarni Aka, nechi pul ekan qo'chqorchalar? 22dan. Bozor qancha so'radi? Bozor qancha so'radi? Aka, nechi pul ekan bular? Qo'chqorchalar. Aytilishi qancha? 2,5danmi? 2,5dan. 15 kilo go'sht qiladi. Qimmat bozor. Bular. Nechi pul ekan bu qo'chqorchalar? Tog'a, sizdanmi bular? 1,5dan? Narxini ayting bularni. 1,5 milliondan deyapti. Bozor qancha so'radi, bozor? 1,5 milliondan mana. Oh! 1,5dan. Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? Manga nima qiladi bu? Qaysi Nechi aka? puldan nechi pulgacha boshlari? Bu yerda 15dan, 13dan qilib beraman. Bular 10 shunday. E, kattalarchi? 13,5 shunday so'rayapti. Kattalar. 54, 40 40 81 03. Ma'qulmi? Sizga bo'ldi, ha? Bo'ldi. Topib beraman. To'g'rimi? Bunga yana bitta, bunga bitta nafar bor. Salom alaykum. Aka, zo'rmisiz? Bu sotildimi bu? Bunisi qo'chqor bo'lsin, ha? Bo'ldi. Hali. Hali. Bo'ldi. Hali. Bular narxini ayting bularni. Ha, 3 milliondan 2,5 million. 2,5 million, 3 milliongacha. Nechidan deyapsiz? Ha? Aka, qaysiga chiqyapsiz, aka? Siz demişiz, biz demişiz. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? Savdosi bo'lyapti mana. Qancha qildinglar? 3 million so'rabdilar. 3 million. 3,5dan ha bo'lsa qo'chqorlar bular. 32, 3,5. Aka, nechi pul ekan qo'chqorlar? 3,5dan. Bozor qancha so'rab bozor? Bozor. Semizagi. Aklaziz, chokrakashda bu. Nechi pul ekan qo'chqorlar? 800 oling dedim. O'zim boqilayotganim 2,5dan berasiz. Hop, nechi puldan ekan qo'chqorlar? Qo'chqorlar har xil ekan. Maydalar nechi pulda, kattalar? Maydalar 2 million 400 dan. Kattalarchi? Kattalar 3 million 200 dan. Kami bor. Bular bor. Bu nechi pul ekan qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 4 million 200 dan deyapman. Bozor qancha so'rayapti? Ularni 38 dan bo'lyapti. Men bularni o'zini 3 million 800 dan deyapman. 3 million 200 dan so'rashyapti. Bu kichkina nechi pul beradi? Ularni 42 dan deyapman katta. Bu kichkina-ku, ular uni ya'ni olib borib. Men bu ikki odam xoliganingiz olaman. 13.